Assalomu alaykum obunachilar. Mana pritsepimiz tayyor bo'lib qoldi. Yana bittasi egalariga topshiramiz bugun. Uchalasi ham tortishlar, uchalasi ham shu yillardan mana baquvvat ramalari shu yillar 1 tonna 400 lik qalin zamoklari bilan qilib berdik mana. 1 tonna 400 lik qalin zamoklari bilan qilib berdik. Yana dokumenti mana shu yerda. Kuzov nomeri yozilgan. Mana bu yerda bitkasi bor mana. Tentli variantimiz. Ramalari shu yillar risoli traktorning pritsepini risolidan bo'ldi baquvvat. Balonlari Kobaltniki bo'ldi. Mana Kobaltning balonidan. Orqa qismini ko'rsatib o'taman. Ko'rishlaringiz mumkin. Akamiz Dalneresga uraman deyapti. Pritsepda Dalneres chidaydimi, yo'qmi dedi. Chidaydigan qilib, baquvvat qilib berdik mana. Tentlari bilan qilib berdik. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin mana shu telefon nomerlarimizga. Mana bu yerda YouTube kanallarimiz ham bor, Telegramda ham bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.